O'rtog'im menga nimalar yuborganini hozir birgalikda ochib qaraymiz. Man mana shu бутылочка ni qizimga beraman va shu бутылочка ni o'g'lim mana buyog'ini tishlab, yirtib tashlagan edi. И o'rtog'imda ham shunaqa бутылочка bor edi, chunki birga Xitoydan заказ qilganmiz va undan iltimos qilgan edim: "Пока mani Xitoydan заказ im kelgunicha бутылка ni berib turgin, keyin senga o'zimni бутылка mni berib yuboraman", deb so'rasam, manga целый paket narsa yuboribdi. Hozir birga ularni ochib qaraymiz. Birinchi основной narsa бутылочка. Adashmasam, bu ko'k rangdagi бутылочка bo'lishi kerak, chunki uni farzandi o'g'il. Mana biz ishlatadigan бутылка. Man buni, xudo xohlasa, заказ qilib yuborib, keyin berib yuboraman unga. Так, birinchi narsa mana bunaqa. Bu, adashmasam, снэк lar bo'lsa kerak, детский. Man Halid sanga, yonimda Halid o'tiribdi aytgancha. Keyingisi shunaqa narsa. Bu bolalarni bundoq tanasiga qo'yib qo'ysanglar, temperaturani belgilaydigan anaqa. Hozir ochib ko'ramiz. Judayam foydali narsa заказ qiladi boru shu qiz. Aytgancha, bu qizni ham Instagrami bor, unga ham подписаться qilsanglar bo'ladi. Instagram, YouTube'i bor, подписаться qilib, uni vlogini tomosha qilsanglar bo'ladi. Rosa ko'p mana shunaqangi qiziqarli unpacking lar qiladi, qiziqarli. Qaranglar, har xil shakldagi стик lar ekan. Mana shunaqangi коробочка. Hozir birga ochamiz. Manimcha, bu кубик Рубик. O'zi manga o'xshagan matematik, birga maktabda ishlaganmiz и judayam bolasiga mana shunaqangi развивашка o'yinchoqlarni sotib oladi. Blogida ko'rsanglar bo'ladi nimalar olishini. Judayam foydali, man ham rosa havas qilaman. Qaranglar, qanaqangi интересный кубик ekan, ajoyib. Masanga, Halid. O'g'lim yaqinda Aminani соска sini, o'sha соска ni ham o'rtog'im bergan edi, мусор ga tashlab yuborgan edida. Мусор ga debman, туалетный урна ga tashlab yuborgan, tualet ichiga tashlab yuborgan aniqrog'i. И manga mana shunaqangi сосочка beribdi. Как раз Aminani hozir сосочка si yo'q edi. Тоже Xitoydan olgan. Bu ушной палочка lar, hali ochilmagan ekan. Qarang, mana ikki tomonli, bittasi bundoq, bittasi bundoq, manimcha, quloqqa и burunchaga. Rahmat kattakon, Sitora.